Hatto anakonda dedi, shunaqa qilib. Ha, buni anakonda degan laqab bor. Albatta shularga piska olgan, sizlar piska. Mana shular aytyapman. Assalomu alaykum, a'lochi.uz YouTube kanal muxlislari. Yana men Anvar Boqiy. Bugun sizlarga mana Shahrisabz shahriga joylashgan lazer metal ishlari bo'yicha, mana shu lazer ishlari bo'yicha ustaxona yetib kelganmiz. Sizlarga chiroyli qilib obzor qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Kelish juda ham udobni, qulay joy. Yo'l usti men telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Kelaverasizlar telefon qilib. Hozir men sizlarga bu yerga sotiladigan nirjavika listlarni narxlarini, sifatini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Qani bo'lmasa videoni boshladik. Mana bizga kelib turgan joyimiz mana Shuhrat aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana Shuhrat akadan kelib so'raverasizlar. Xo'p, bu yerga sotiladigan listlar haqiga ozroqgina ma'lumotlar bering. Listlar, nirjavika listlari. Mana tilla rangi bor. Goltili 08 qallikka. 08. Gulliklari bor. Bunaqa yangi dizayn kelganlari bor. Bu har xil nimalar bor. Bular asosan darvozalarga, hozir zamonaviy darvozalar chiqibdi, shularga ishlatiladi. Bularni olgan odam, o'zimizga hamma xizmatlar bor. Lazer bor, plazma bor, listdagi qayratganlarimiz bor, hammasi kompyuterli zamonaviy uskunalarimiz bor. Kesish, buklash, naqsh o'yish. Naqsh o'yish, uskunalar yasash, hamma sharoitimiz bor bizlarga. Arzonroq qilib yuqori sifatiga gap yo'q, sifatiga a'lo bo'ladi sifati. O'lchamlar millimetr. O'lchamlari hammasi kompyuter asosida o'lchamlari kompyuterga qilinadi, millimetrga kompyuterga chizib olamizda, keyin kesib taqlaymiz. Xuddi o'sha aytgan narsasi chiqarib beradi. Adashmay chiqadi. Adashmaymiz. Kafolat bor. Yana qanaqa nirjavikalar? Yana nirjavikalarimiz bor. Matoviy bor. Glansoy bor. Bu pishshoydiki ham bor, texniski ham bor. O'sha razmerlari har xil, katta, kichik razmerlari bilan hammasi bor bizlarga. Endi yaqinda profil turbalari hammasi kiradi bizlarga. Profil turbalari ham kiradi. Nirjavikada hamma asosi bor bular. Kiradi hammasi. Nirjavika bo'yicha hamma metal uskunalar kiradi. Metal kerak, atbot kerak bo'ladimi, ugolni kerak, profil kerakmi? Hammasi bor. Yo'lga qo'yiladi. Zakaz bo'yicha ham? Zakaz bo'yicha, xohish bo'yicha ham olib keladi. Sifati zo'r, sifati. Bular narx qanday bo'lyapti endi? Narxlari endi har xil yuqorida, qalliga qarab narxlari kiloda shu $80 dan shu yuqori ko'tarib ketaveradi. 80 boshlanish 80 dan boshlanadi, o'sha nimasiga qarab ketaveradi. Kvadrati kattaligiga qarab. 201 markasi bor, 300 tut markaligi bo'ladi. 300 tutlar bu pishshoy ishlatiladi. Matoviy glansoy bo'ladi. 201 markaligi texniski bo'ladi. Texniskiga ishlatiladi narsalar. Mana hammasi ochiq qarab qo'yamiz. Bironta sarafini joy bo'lmaydi bularda. Hammasi yaxshi. Hammasi sifati joy. Bizlar manzilimiz Shahrisabzga kelishga Vinzorga yetmas yo'l ustiga. Kitob tomonda kelayotgan bo'lsa, Vinzorda o'tganingizdan keyin yo'lning chap tarafida joylashgan yerga. Yo'l usti, topish qiyin emas. Yo'q, topish qiyin emas. Bemalol kelsa bo'ladi. Mana shu Shahrisabz kitob, chiroqchi, Yakkabog' hammaga xizmat ko'rsataverasiz. Bemalol kelasiz. Dastlabki bo'ladimi, yo'qmi? Kam-ko'piga qarab turib. Mayli, bo'ladi. Dastlabki ham bo'ladi. Bor, dastlabki. Yuk ko'piga qarab, kam-ko'piga. Ko'piga qarab bo'lsa, kam bo'lsa, dastlabkasi bor. Olib beriladi. Aziz bo'lsa, mana muxlislar ko'ryapsizlar, mana shu usta akalarimizga, qidirib yurgan akalarimizga foydali bo'lish uchun tadrisa qilib qo'yaverasizlar. Layklarni bosib. Hozir uskunalarni deb ko'rsatamiz, yerga kompyuter uskunalar hammasini ko'rsatamiz. Hozir lazer apparatlarni ham ko'rsatamiz. Mana shuni har xil turdagi naqshlar bor, ha? Bor. Xuddi shunaqa naqshlar bor. Zakaz bo'yicha bo'laveradi bular. Zakaz bo'yicha bo'laveradi.
hozir qilayotgan ishlarimni ozgina sizga tushuntirib o'tsam, lista kiradi bizlarga har xil lista. Bu yana endi o'lchab olamiz. Ha, yerga hozir daroza tushar ekan 60 yarim 605 gram. Birga razmirlar qo'yib olamiz bunaqa. Ha, razmirlar qo'yib olamiz. Keyin o'sha kerakli bo'ladigan naqshlarni shunga joylashtiramiz. Mana suhbatimizga keladi. Mana shu ikkiga kiritdi. Aytgan asosi chizib oldik. Bundan keyin lazerga to'g'laymiz, lazerga chizib boshlaymiz. To'g'lay olamiz. Bo'ldi. Ana shu joyiga kesib berishimiz kerak edi, kirit bo'yicha. Ana shu joyiga to'g'lay olib, o'sha bo'yicha kesib beramiz. Ha, kesishni boshlayveradi. millimetrga adashmaydi ha bular. Yo'q, adashmaydi. Qarab turishingiz kerak. Yo'q, shart bu. O'zi kesib urammi? Evet. Lazer uskuramiz. Bu kesatga lazer metallar kesadi, nerjavekka, qora metal, hammasini kesib beradi. Bular narxi qanday bo'ladi zakazga? Narxlari bizlarga chizgandan keyin metrga hisoblab aytilaveradi, metrga hisoblanadi. Metr kvadratga hisoblanadi. Metrga, ha. Metrga. Kesganni metriga, lazerda metriga. Kompyuter hisoblab beradi. Kompyuter hisoblab beradi, o'sha hisob bo'yicha olinadi. Ko'p bo'lsa qisqartiramiz. Bizlarga baribir kelishmasimiz bor. Kelishtirasizlar. Odamlarga qimmat qo'ymasam degan maqsadga ob'yom ko'p bo'lsa qisqartirib beramiz. In metr necha so'm bo'ladi o'sha? Metrlari 3,5 mingdan, 4 mingdan shular. 3,5 ming, 4 ming. O'sha nimasi qarab. Metalli qalinligiga qarab. Qalinligiga qarab bo'laveradi. O'zgarib boraveradi. Bu uskunamiz. Bu uskunamiz listaga uskunamiz 125 tonna 320 eni. Uzunligi. Ha. Bosishi 125 tonna bilan bosadi. Bu ham kompyuterda ustanadi. Sensorli panellar. Bu ham millimetrga hisoblanadi. Bu juda toshda ishlaydigan stanok bu. Juda aqlli stanoklarda ishlar. Ishlashlari o'tiramiz. Mana o'zi orqasida millimetr hisoblaydigan bo'lsa, o'zi keladi bu. O'zi keladi. Hammasi o'zi hisoblab aytadi. Faqat listni ushlab turamiz, bo'ldi. O'zi qayirib beradi. Xohlagan gradusga, 90 gradus bor, yana 60 gradus, 20 gradus, uni qayrishlar hammasini qilib oladi. Qalinligi qancha bo'ladi? Metalli qalinligi? Qalinligi 5 mmgacha, 6 mmgacha. Bo'lgan listlarni qayra oladi. To'g'ri, ha, yuqa listlarni, даже oddiy patolog ishlatadigan plinkalarni ham qayrib beradi. Bularning xizmat puli qancha bo'ladi? Xizmat puli lazerda ichiga bo'ladi. O'sha o'zlar hisoblayveradi. Ha, lazerda ichiga bo'ladi. Ha, lazerda ichiga bo'laveradi. Bu juda qimmat bo'lmaydi dedi. Ha, uncha qimmat bo'lmaydi. Ha, ekranlari panellik bo'ladi. Ha, millimetrga qo'yiladi. Sizga agar klientga qaysidir uskunani yasash kerak bo'lsa, o'sha razmerlari saqlanib qolish kerak degan maqsad bo'lsa, bu o'zi saqlab qoladi o'sha. Familiyasi yozib qo'yamiz, telefon nomerini yozib qo'yamiz shuni o'ziga. Keyingi kunami keyingi dafasi kelayotgan paytda imенно o'sha narsani qayerga berib, o'sha narsa chiqish kerak degan paytda bu uskunamiz o'zi saqlab qoladi, o'sha narsani chiqarib beradi. Bu shunisi bu. Bu tomoni nimalar bo'ldi? Keyingi uskunamiz bular buni hatto anakonda deb o'sha qarasizlar bu. Ha, buni anakonda degan laqab bor. Anakonda bu katta qalin listlarda
10 santimetre, 15 santimetre listlarni qaymoqdek kesib beradi. Millimetrga. Ha, millimetrga ben o'zim teskariga o'zim qolganman, lekin juda zo'r narsa bu. Qalin listlarni bemalol hammasini kesib beradi. Mana shularni keskanda, Ha, o'shalarni kesganda qalin. Bu yana qalin emas bu. Bu yuqorog'i. Mana shu o'zi ham 2 santimetr bu. 2 santimetrda kesgan, bundan qalinadi. 10 santimetr, 15 santimetrda kesadi. 10 santimetrga doğru bo'lgan qalinlikdagi metalni bemalol teskariga o'rni bilinmaydi. Juda silliq bo'ladi. razmerga qo'yib kesib beradi. Razmerga bu ham kompyuterni. Bu ham kompyuter. Ha, port bu nimasi bor? Monitori bor, monitori ko'rsatadi. Port bilan boshqariladi bu ham. Bu ham pult bilan boshqariladi. Port bilan boshqariladi. Bularning xizmat puli qanchadan bo'lyapti? Bularniki ham shu qalinligiga qarab olaveramiz. Qalinligiga qarab ham. Qalinligiga qarab. Mana shularni kesgan, mana shularni kesgan. Mana shular kesgan mana. Silliqligi juda. Bu silliq. Deyarli shilak qoldirmaganda. Yo'q, shilaq qoldirmaydi. Shilak qoldirmaydi. Ha. Millimetrga oladi. Bag'i 1,5 metrga, 2 metrga, 2 metrga, 6 metr, 12 metrgacha kesiladi. Bu realistik, o'zi bor kelaveradi. O'zi borib kelaveradi. Ha, o'zi bor kelaveradi. Bularda endi dogovor bo'yicha xizmat beraverasiz. Ha, Metalli qalinligi, kamligi, ko'pligi, qanday qarab, nimalar qarab, kam ko'piga qarab turib, rasxotiga qarab turib, shunga qarab nima qilib beraveramiz. narxini kelishaverasiz. Narxini kelishaveramiz. Telefonlashib kelaversa bo'ladi bemalol. Bemalol bo'ladi. Keyingi salonimiz listlarni bukib beradigan. Rasovka deymiz. Endi 1 metrlikni oladi, endi 1 metrlik oladi. Qalinligi 0,2 gacha oladi. Bu sal endi maydaroq. Nasib bo'lsa kattagoni keladi. Kattagoni umraladi. Pirs apparatlar bu. Pirs apparat hammaga ma'lum, hammaga tanish bo'lgan apparat bu. Pachuli chiqarish kerak, o'qlarni chiqarish kerak, joyga tushirish kerak. Har qiyshiq narsalarni to'g'rilab qo'yish kerak bo'lsa, bitta joy bo'lsa, bemalol bor. Ha, xizmatlar bu. Yana boshqa xizmatlar ham bor xullas. Boshqa xizmatlar endi mayda-mayda stollar bor, hammasi svarka, argon, hamma ishlar bor. Argon bor, birga svarka. Argon ham bor, hammasi bor. Kelib mana shu metal bo'yicha muammo bo'lmaydi. Metal bo'yicha muammo yo'q. Nima ish bo'lsa, nima xizmat bo'lsa, nasib bo'lsa qo'ldan kelgancha qo'limizdan kelgancha beriladi. Kelaverasizlar, akalar, ukalar, mana chiroyli sizlar uchun chiroyli video obzor bo'ldi mana hozir. Lazer ham o'zi kesib bo'ldi. So'rayganda qo'yib qo'ysa. Ha, kesaveradi. Bu adashmaydi. Yo'q, adashmaydi.